Avtomat korobka Chakman X5000 larga umuman metan ustunovka qilishni imkoni yo'q edi. Endi imkoni bor. Bu Chakman X5000 imizga chiroyli holatda 70 ga 30 sistemasida metan ustunovka qilib berdik. Har doim ta'kidlaymiz, 70 ga 30 sistemasida hech qanday motor ochilmaydi. Original reduktorlar, original farsunkalar va o'ziga tegishli kompyuter miyalari bilan chiroyli holatda ustunovka bo'ladi. Balon turish holatiga bitta baho berasizlar, 4 ta 200 talikda ideal holatda zavodskoyday ustunovka qilib berdik. Endi bemalol akamiz ham metanni, ham dizel to'ldirib, uzoqroq masofani bosish variantlari bor. Boshqa viloyatlarga, ya'ni boshqa respublikalarga chiqqanda ham hech qanday muammo bo'lmaydi. Ayniqsa metan o'chib qolgan paytda qolganlarga o'xshab ko'chada qolib, kim gaz berar ekan deb kutib o'tirmanglar. Bitta knopkani bosib, bemalol dizelni o'zida harakatlansa ham bo'ladi. Akalar, shunaqa sifatli xizmatlar bo'yicha pastdagi nomerlarga bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. 100% gaz ustunovkasi, 70 ga 30 ustunovka yoki balon qo'shish xizmatlari bo'yicha eng arzon va sifatli holatda xizmat qilib beramiz. Bu videoni pura haydaydigan tanishlarga jo'natib qo'ying, bizga obuna bo'lishni unutmang.